Bitta tushuntirib, boshqa qolma, ana shunday olaver. Bo'ldi. Japshonnikini, qarang, buni karbonat zo'r ekan. Bo'ldi. Bular endi hozir ikkovi belektika, Bayardi nevaralari bo'lyapti. Yo'q, bu Lorenzoni o'g'li qizi. Lorenzoni o'g'li qizi bo'lyaptimi? Sariq ham tushibdi-da, qarang mana endi. Qizida onasi Buri, otasi qora. Ha, u qarang. Ona Buri. Burimi? Onasi Buri. Mana onasi. Onasi bu. Ha, mana. Kallasi bu. Egizak. Ha, egiz tug'gan. Xudo beribdi-yu. Demak, Buri bo'lsa ham, qora bo'lsa ham qo'yaverish kerak, qonida chiqib kelaverar ekanda, demak, to'g'rimi? Nima deysiz? Soluni qonida bormi? Endi haligi bu qora qo'ydi, bu sariq qo'ydi demasdan qo'yaverish kerak, qonida bo'lgandan keyin chiqib kelaveradi. O'zi arasha rangga qaramaydi. Ha, qaramaydi. Buri, zizi, qora, oq. Ha. Ketaveradi. Ola-bula bo'lmasa bu. Qarang, ola-bula bitta so'liqni qo'ydik, qora qo'chqordi. Bo'tiyani o'g'lim. Sap sariq qo'y tug'ib berdi. Qarang, opoqisi sariq-da, qoni bor. Ha? Chiqib kelaverar ekanda. Ko'radi, ko'p ko'rganmiz shunaqani. Kelaveradi. Barakasini bersin. Bular sotiladimi endi bular? Buni qarangda, hozir ko'p obunachilarimiz ko'radi. Bizga sotiladimi chiqishadi. Sotilsa nomeringizni qo'yib qo'yamiz biz buni. Va ishqibozlar oladi-da endi baribir buni. Sotiladi-da. Endi buni ko'paytirib qo'chqor nima qilasiz? Ko'pda Xudo xolasa, ha. Bitta. Aha. Inshaalloh ko'paytirib olsak. Hozir bu bitta shu xolasmi? Bor. Charchana. Hozircha bitta. Bu Lopsni nevarasi bo'lyapti. Lopsni nevarasi. Men hozir Qozog'istonda ham ko'rdik-da, kecha Vistivkada. Ponni vesovoy qo'chqor Lopsni nimasi ekan. Men ham ertaga bitta Lopsni o'g'lini olib chiqaman, Lorenzani tashlab. Vistivkaga, bitta olib chiqaman. Qo'zami? Yo'q, 4 tish. Zo'r. O'zbekistonga bir paytda kelib qolgan edi, shu sandiq ichida turuvdi, ertaga olib chiqamiz endi. Anaqa ham olib chiqadi, Andijondan, Husndan. Bu olib keladimi? Nechta tishda olib keladi bu?